assalomu alaykum hurmatli usturk media kanalimiz obunachilari hamda qanotsiz qushlar seriali muxlislari biz sizlarga film davomini taqdim qilishda davom qilamiz kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang pastda подписаться tugmachasi bor shuni bosib qo'yasiz albatta bu habos esingizdan chiqmasin o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldirishingiz mumkin bo'lmasa biz boshladik tuba mertni onasi yo'llagan advokat oldiga borib men muzaffir yashiringan joyni manzilini beraman faqat bir shartim bor bu gapni men aytganimni hech kimga aytmaysiz dedi kemalni qizi asiya giyohvand modda iste'mol qilib boshladi buni unga anolib Khan... kelib berdi qan ham ko'p pul topaman deb bu ishlarga aralashib boshlagan edi asiya buni iste'mol qilayotganida kirib qoldi emri yolg'iz qolmasin deb aysuni ham yaxtaga olib kelgan edi asya darrov yashirdi aldab qizni olib chiqib ketdi biroz o'tib aysu qiziqib xonaga keldi va dorini iste'mol qildi iste'mol qilganidan keyin biroz o'tib aysu hushidan ketib qoldi emre va kamol uni kasalxonaga olib ketishdi emre yo'lda onasiga telefon qildi nefisi mert va muzaffer bilan xolasinikida edi nefisi eshitib yig'lab yubordi muzaffer nima bo'ldi dedi nefisi aysu hushidan ketib kasalxonaga tushibdi dedi muzaffir bilan nefisi merni nefisini xolasiga qoldirib kasalxonaga ketishdi muzaffir odam yuborib mertni onasi yo'llagan advokatga pul ya'ni pora bermoqchi bo'ldi u olmadi sabab muzaffir hozirda turayotgan manzilni tubadan olgan edi va shu manzil bo'yicha nefesene xolasi yashayotgan uyni topib bordi politsiya bilan birgalikda nefesene xolasi qurol ko'tarib chiqdi hech kim meni uyimga mening ruxsatimsiz kirib bilmaydi dedi shunda advokat bilan kelgan komissar nefeseni xolasiga qarab siz davlatga qarshi boryapsiz jinoyat qilyapsiz dedi nefeseni xolasi bola bilan gaplashay agar mert rozi bo'ladigan bo'lsa uni olib chiqaman va sizlarga topshiraman dedi komissar xo'p dedi mert bilan gaplashdi onangni oldiga borish dedi nefesani xolasi mert yo'q men ularni yomon ko'raman meni onam nefese dadam muzaffir men ularni yonidan ketishni xohlamayman dedi mert ahmedni amakisi unur ofisiga keldi unur zeyneb bilan o'tirgandi ahmedni amakisi meni jiyanim o'ldi lekin sizlar nega u hayotda deyapsizlar qani u kartal deganlaringiz meni u bilan uchrashtiringlarchi dedi va unur uni onu kartal oldigaoib Bir tanishishdi ahmedni amakisi ha to'g'ri o'xsharkan hayotda o'xshash qiyofalar bo'ladi qaniydi jiyanim ahmed bo'lsangiz edi lekin afsus u o'ldi deb chiqib ketdi bu voqeadan keyin ozroq bo'lsa da unur bilan zeyneb ishonishdi aysu bir o'limdan qolib yana hayotga qaytdi lekin nima bo'lganini sababini hali doktorlar aytishmadi hurmatli muxlislar e'tiboringiz uchun rahmat bizni kuzatishda davom eting